Assalomu alaykum. Qadrdonlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Xudo xolasa yangi ishlarimiz o'z yakuniga yetdi. Bu yer manzili Farg'ona Andijon viloyati Shahrixon tumanida bo'ldi. Xo'p, bu yerga jami 2 ta eshik, 3 ta eshik, 2 ta rom, 3 ta fortcha qo'yib berganmiz. Red Paint alyumin seriyadan. Ichkaridagi eshiklarimiz oq, tashqarilari zolotoy dub, yo'du yaynida stikla paket bo'lgan. Xudo xolasa taylali arkafon. Bu tomonga ham xudo xolasa o'zimiz qo'yib bergan ishlarimizdan YouTube kanalida videolarimiz bor. O'zimiz kanalda. O'sha xudo xolasa chiroyli qilib ba'larni ham o'zimiz qilib berganmiz. Hozir mana yana ham yarkiroq holati bilan bo'lgan. Xuddi shu ishimizni davom ettirib, ba'ziga yosh tog'amizlar aytadilar, ishlarni yakunlab beryapmiz. Razmerlarga keladigan bo'lsak, 1.55 ga, balandligi 1.45 razmerda ikkita rom bo'lgan, o'rtadan ochiladi. Eshigimiz 90 ga, balandligi 1.93 bo'lgan, adashmasam. Termo ruchkalardan Akfa'ning original mahsulotlariga bo'lgan ruchka zamoylari. Sevish materiali sal yengilroq variantda, Red Paint. Bizning ranglari xudo xolasa Akfa'ga birga bir tushadi. Oldin ham aytganmiz. Hop, xudo xolasa shu holatda ishlarni yakunlab berdik. Ichkaridan bitta ko'rsatib o'taman. Hop, ozroq qorong'iroq ekan. Hop, Akfa'ning o'zini original mahsulotlariga bo'lgan petlilari, zamok ruchkalari mana. Rezinkalari ham ichki tashqi hammasi Akfa'ning o'zini mahsulotlaridan bo'lgan. Hop, shu holatda bo'ldi. 4 tadan petlelarni qo'yib berganmiz. Shtobi rom eshigimiz eng katta, ertadan keyin tashlab olmaslik uchun. Romlarimiz o'sha aytilgan holatda padagonli shartmasi bilan padagonli qo'ymadik. Hop, Akfa'ning o'zini delfin ruchkalaridan yopilishlari ham yengil holatda. Penalarni atido tepalariga, yonlariga polностью aylantirib sepib berdik, chunki pena bo'lar ekan. Bunga pena bo'ladi xolos. Hop, fortchalarimiz 75 ga, balandligi 40 sm da bo'lgan. 75 ga, 85 ga ham bo'ladi adashmasam. Qaychi mexanizmda qo'yib berganmiz. Bu tomondagi eshigimiz 90 ga, balandligi buniki ham 1.93 bo'lgan. Hop, gullayni qilib berdik. Municipalni bo'lar ekan. Xudo xolasa, girovkalari yengil holatda. Buni ham zamok ruchkalari, termo ruchkalari, zamoylari Akfa'ning silindrli zamoylari bilan bo'lgan. Ruchkalari ham yengil holatda. Petlalari ham buniki ham 4 tadan. Shu sabab eng kattaligini hisobiga mana pechatlari bilan qilib berganmiz. Fortchamiz bu ham bir xil. 76 ga, balandligi 40 sm bo'lgan, qaychi mexanizmlari bilan. Bu tomondagi eshigimiz 80 ga, balandligi 2 metr bo'lgan. Hammom eshik bo'lgan bu. Qulflanishlari ichkari holatdan bo'ladi. Shtobi shu ichkaridan qulflanish variantlari bilan bo'lgan. Romimiz ham bir xil, aytganimdek ochilishlari bor o'rtada. Petlalari buniki ham Akfa'ning o'zidan. Xo'p, xudo xolasa shu bilan ishimiz yakuniga yetdi. Bu yerda narxi o'sha holatda olib kelib o'rnatib berish hamma yo'q bo'lib 8.500.000 so'mga hamma yo'qni shu yerda ko'rib turgan holatlaringdek barchani eshik romlarni olib kelib o'rnatib berganmiz. Kimga shunaqa eshik rom terasga berganda zarur bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ishlash sifatli garantiyali qilib o'rnatib beramiz.